Bu haqiqatni tushunishlik uchun birodarlar islomni avvalida bo'lgan urushlarni va mana shu urushlarning sabablarini ko'rib chiqishimiz kerak. Yana tushunishligimiz uchun bu haqiqatni dunyo xaritasiga bir nazar solishimiz kerak. Chunki juda ko'p o'lkalar bor, islom unda tarqagan, musulmonlar juda ko'p. Vaholanki u yerga musulmonlar qilich ko'tarib borgan emas. Agar faqat qilich bilan tarqatilgan degan so'z to'g'ri bo'lganida, musulmonlar qo'shin tortib bormagan joylarda islom tarqamagan bo'lar edi. Indoneziya, Malayziya, Hindiston, Xitoy bu yurtlarda musulmonlar qilich ko'targan emas. Yana qaytarib aytamiz, agar faqat qilich bilan tarqaladigan din bo'lganida, musulmonlar bu yerga askar bilan kelmasa, din bu yerda yoyilmaslik, ammo yoyildi birodarlar. Afrika sohillari, Sahara kengliklarida ham jangi jadal bo'lmagan, ammo bunga qaramay, u yurtlarda yashayotgan musulmonlarning adadi juda ham katta. Agar majbur kiritilgan deyilsa, o'sha davrda yahudiy, nasroniy, majusiy, mushrik bo'lgan xalqlar islomga kirgandan keyin shu dinda yana qolib ketishligini nima deb tushuntirasiz? Agar majbur bo'lib kirganida keyinchalik shart qaytib ketishligi mumkin emasmidi? Mumkin edi, ammo ular o'zlari qoldi birodarlar. Fransuz tarixchisi Gustav Le Bon shunday deydi. Bu 1841-yil tug'ilib, 1931-yil o'lgan ekan bu tarixchi. U shunday deydi. O'zining Arablar Hazorati deb nomlanadigan kitobida. Qur'onni tarqatishda quvvat asosiy omil bo'lmagan. Arablar mag'lub bo'lgan xalqlarni o'zlarining dinlarida ixtiyoriy qoldirganlar. Haqiqatda xalqlar, millatlar, elatlar arablardek rahimdil fotihlarni va ularning dinidek bag'ri keng dinni ko'rmaganlar. Bu ana shu g'arb sharshunosini tarixchisini berayotgan ta'rif. Hammaga ma'lum, dinga kuch bilan kiritilmaydi. Ko'p xalqlar musulmonlarga jizya to'lab taslim bo'lishgan. Ana bilasizlar, musulmon qo'shini bir yurtga borsa, Rasululloh davrida va keyingi davrlarda ularga 3 narsani taklif qilishilgan. Islomni qabul qil, biz kim bo'lsak o'sha bo'lasan, yoki dinni qabul qilishni xohlamasa, jizya to'la, bizni himoyamizda yashaysan, o'zingni moli joning, dining o'zingni ixtiyoringda, bo'lmasa urush degan. Va jizya to'la musulmonlarga bo'yin sungan xalqlar keyinchalik islomga kirgan. Yana qaytarib aytamiz, ixtiyori bilan o'zini dinida turgan kishilar islomni qabul qilishgan. Qur'on birodarlar Hindistongacha yetib bordi. Vaholanki bu yurtga musulmonlar qilich ko'tarib bormagan edi. Faqat savdogar sifatida, musofir sifatida borishgan edi. Fe'lini, xulqini, atvorini, axloqini ko'rib xalqlar islomni qabul qilishdi. Ta'assuf, ayrim holatlarda o'zini yaxshi dindor deb, taqvodorman deb ko'rsatayotgan yoki shunday deb o'zini biladigan ukalarimizni xulqi, qilayotgan fe'li, aytayotgan so'zi, ota-onasiga qilayotgan muomalasi odamlarda undan bezib qochishiga sabab bo'layotganiga guvoh bo'lamiz ayrim holatlarda. Shuning uchun birodarlar, dinimizdagi asosiy narsa bu xulq. La ilaha illalloh deganingizdan keyin xulq. Xulqingiz, axloqingiz go'zal bo'lsa, shuni o'zi da'vat bo'lar ekan. Mana xalqlar islomga kirgan ekan. Xulq bilan, fe'l bilan. Bu yurtda arablarni faqatgina bir musofir sifatida bo'lganlari bor. Hindda musulmonlarning adati bir necha 10 millionga yetdi. Xitoyda ham musulmonlarni bor bo'lishligi bundan kam emas. Vaholanki arablar uni ham, buni ham, Xitoyni ham, Hindni ham qilish bilan fath qilishmagan. Qur'on tarjimoni George Sale. Bu odam o'sha 1736-yillarda vafot topgan ekan. 1736-yilda o'lgan. Qur'on tarjimoni George Sale shunday deydi. Agar kim Qur'on faqatgina qilich bilan tarqatilgan desa, bas uning so'zi ochiq yolg'on tuhmatdir. Chunki ko'p o'lkalar borki, bu o'lkalarda qilich so'zi zikr qilinmagan, ammo islom tarqagan. Ko'rinishi g'arb millatlarida insofliklari mana ko'ryapti haqiqatda.
Ama kalbi yine kudret bilen tolgen, İslam'ı adavat bilen tolup taşkenleri Resulullah ve İslam Müslümanlar'a tuhmat kılışıyla toktaşmıyor. Hani şimdi ana şu garplilerden garp katıbı bana Thomas Carlyle bu 1795 yıl doğulu 1881 yıl örgeneken. O ayıttı. Adamlarını özünün davetine icabat kıldırış için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kılıçke suyengen degen sözünü şunu bu miydi? Bu açı ahmaklık. Çünkü adamlarını öldürüş için kılıçını kötergen kişini şu halk orası da maşgur bulup geçişi ya ki onun davetine icabat kılıçları akılge doğru kemiydi. Tahkik bu halklar onge itaat kılgen ve tasdiklegen halde iman kildirdiler. Görün. Akılge doğru kemiydi. Onlarını öldürgeni kılıç götürgen bosa. Kandeyi kılıp bunların içinde maşgur bulup geçişi mümkün. Demek bu söz tuhumat. Demek biraderler İslam kalbler bulan küreşti. Nafslarını yendi. Kılıç bilen yurtunu, yerini fatih kılıç mümkün. Ama kılıç bilen kalplerini fatih kılıp olmuyordu biraderler. Ama Resulullah s.a.v'nin daveti dini kalplerini fatih kıldı. İkinci şubha Kureyş kervanlarına kılınan hücumlar ganime ve dünyaya bulgen rağbeti. Resulullah'ını dünyaya haris boyan mal-ı dünya toplaştık arkası da yugürüp yelgen degen tuhumat gekerdik. Gayri dinler Müslümanlar da sökügenle ne işler kıyan ve İslam ne iş tutgen. 1830 yılda Fransa'ya Cezayir'ini basıp alıp Müslümanlar'a zulüm kıldı. Fransiyaning tahqiq komitetini 1833 yılda özünün padişahiga bergan rasmiy hisobotida shunday deyiladi. Ya'ni Jazoir xalqlarga qarshi chiqayotganligini hisobotini berib shunday deydi. Jazoir xalqini Jazoir qaysi mamlakat? Aljir. Jazoir xalqining bizga qarshi urushganidan qanday shikoyat qilamiz? Axir Fransiya masjidlarni buzish, shar'iy hukmni bekor qilish, vaqf mollarini egallab olish, Fransiya mahkamasiga yana qarashli bo'lgan kishilarni imom va muftiy qilib tayinlashlikni o'zini zimmasiga olgan bo'lsa. Ko'ring, shunaqa biz zulm qilgan paytimizda bizga qarshi chiqsa, nimaga xafa bo'lamiz bulardan? Haqiqatan Fransiya Jazoir xalqini huquqlarini poymol qildi. Muqaddas narsalarni toptadi. Hürriyetini yok kıldı, mülk erkenliğini bekar kıldı. Askerler ise mescidlerini kona vayran kıldı, bulgadı. Kabirlerini tüntarıp taşladı. Sağlık kişilerini osu öldürüştü. Ne miydi o sağlık kişiler dahibi? Özünü, vatandaşlarını, burartasını yanına alıp koygenlik için. Şefaat kıp koygenlik için. Yine Fransa İslam vakıf yerlerini ilgeli oldu. İki nekiler genci oğullarını yap, garplıylar özlerini mülkü gaylandırdı. Bu Fransiya taftiş tahqiq mahkamasini o'zini podshohiga bergan rasmiy hisobot. Bu ularning holati. Bu ularning holati islom butunlay boshqa narsa. Islom va musulmonlardan Rasulullohdan odamlarni bezitishlik uchun, Rasulullohni oldidan qaytarishlik uchun yana bitta tuhmatni tarqatdi dinimizning dushmanlari. U ham bo'lsa Muhammad sallallohu alayhi vasallam dunyo ta'masida bo'lgan. Makka da'vatining avvalida bu narsani ko'zga ko'rsatmadi. Ammo Madinaga hijrat qilgandan keyin o'zi va ashoblari qilgan janglarda mol va g'animalarni jamlay boshladi. Maqsadi moddiy boyliklarni ko'paytirish edi. Ular odamlarni o'zlarini shu yolg'onlarga ishontirmoqchi bo'lib yana shunday deyishadi. Qimmatbaho matohlarni olib ketayotgan Quraysh karvonlari yo'lini to'sish uchun Muhammad chiqqan. Uning maqsadi molni ko'paytirish va mulkka ega bo'lish edi. Birodarlar, biz bilamiz-ku payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanaqa hayot kechirganligini. Biz bilamiz-ku Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyida bir necha oila qozon qaynamaganini. Biz bilamiz-ku payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ochlikdan ikkitadan toshni qonniga bog'lab yurganini.
Biz bilamiz o Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning kiyimlari qanday bo'lganligini. Biz bilamiz bu so'zlarni tuhmat ekanligini. Ammo dinimizdan bexabar bo'lgan va o'zini dinidan bexabar bo'lgan ayrim musulmonlar ham ularning mana shu tashviqotlarga, tuhmatlarga ishonayotgan ekanligini ko'ramiz. İngiliz sharshunosi Yahudiy David Samuel shunday deydi ekan. Ana shu tuhmatlardan bittasi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam hijratidan keyingi 6 yilni o'g'irlik, bosqinchilik va talon-toroj qilish bilan o'tkazdi. Bu narsa Muhammadning qalbiga ta'sir qilgan, dunyoga bo'lgan shahvat edi. Uni tinimsiz hujum qilishlikka mana shu shahvat majbur qilib turardi. Va mana shu dunyoga bo'lgan harislik avval Iskandarni, undan keyin Napoleonni qalbini egallagan edi. Bu ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shaniga qilingan tuhmatdan bittasi. Ammo Rasulullohning hayotini o'rgangan, xolis qaragan odam bu so'zni tuhmat ekanligini, yolg'onligini bir qarashda sezadi. Endi Rasulullohni Badr g'azotigacha Quraysh karvonlarining yo'liga chiqqanligiga kelsak, bu haqiqat bu, bu fakt bu. Ammo ana shu davrdagi bo'lgan ishlardan xabardor bo'lishimiz kerak buni tushunishligimiz uchun. Musulmonlar Makkada 13 yil turishdi. 13 yil aziyat, mashaqqat, azob. O'zlarini dinida xotirjam ibodat qilishligi uchun mollarini, uylarini, farzandlarini, ahllarini tashab Madinaga hijrat qilishga majbur bo'lishdi. Zulm ko'rishdi. Makkada qoldirgan mol mulklarini birodarlar Quraysh mushriklari o'zlashtirib olgan. Bitta misol Suhayb ar-Rumiy roziyallohu anhuning hijratini misol qilishimiz mumkin. U kishi Makkadan chiqib hijrat qilib ketayotganda mushriklar to'sib olishdi. Sen Makkaga kelganda odam eding. Kelding, biz ishimizda yashading, mol mulk to'plading, endi chiqib ketasanmi? Suhayb ar-Rumiy ularga o'zlarini to'plagan, o'zini to'plagan bor boyligini bergandan keyin qo'yib yuborishdi. Zulmmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xonadoni qizlari ham hijrat qilganidan keyin Abu Tolibning o'g'li Aqil Rasulullohning uyini sotib olib, pulini o'ziniki qilib olganmidi? Bunga o'xshagan misollar ko'p. Quraysh hijrat qilgan musulmonlarni mol-mulkini tortib olgan edi. Mana endi musulmonlar Qurayshning karvoniga chiqayotgan paytda shu mol-mulklarini qaytarib olishlik maqsadi edi. Bilasizlar, urushning turi ko'p. Urushning turlaridan bittasi iqtisodiy urush. Bu qilingan ish, birodarlar, mana shu iqtisodiy ularga berilgan javobdir. Undan tashqari bu dinimizga tuhmat qilayotganlarni gap agar rost bo'lsa, agar Rasululloh qaroqchilik qilgan bo'lganida nafaqat Quraysh karvonini, balki duch kelgan karvonni talar edi. Ammo musulmonlar bunday qilmagan. Faqatgina Qurayshning karvoni yo'lga chiqishgan. Hozir aytib o'tganimizdek, Makkada tortib olingan mollarini qaytarib olishlik niyatida. Rasulullohning siyratiga nazar solgan, da'vat haqida fikr qilgan odam u zot hech qachon dunyo talabida bo'lmaganligini tushunib yetadi. Agar payg'ambarimiz shu birodarlar dunyo zeb zinati va boyligini xohlaganida qasrlarda yashamasmidi? Faxrli, nihoyatda bir chiroyli, hashamatli binolarda yashamasmidi? Yeyish ichishi xohlaganda ham bo'lmasmidi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga dunyo xazinalarini Alloh taolo taklif qildi. Qabul qildimi? Xohlasa podshoh payg'ambar bo'lar edi. Payg'ambar bo'lar edi. Xohlasa mana shunday bir oddiy hayotdagi payg'ambar bo'lar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkinchisini tanladi. Rasululloh hayot nurini ko'rgan kunidan boshlab Rafiqul A'loga hijrat qilgunicha mana shunday bir faqiron umr kechirdi. Inshaalloh Rasulullohni shariy qilingan tuhmatlarni bir-bir ko'rib o'rganib chiqamiz. Va mana shundek buyuk insonni shaniga tuhmat qilishlikka faqat Alloh la'natlaganlargina qodir bo'lishligini ham tushunib yetamiz. Chunki dunyo paras bo'lgan desiz, uyatda birodarlar, Rasulullohni qaranglar, qanaqa hayot kechirgan. Dunyo xirsida boylikka o'ch bo'lgan desiz, kiyimini qarang, qanaqa bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Taomi, sharobini hammasi shunday edi. Sodda, oddiy
bir oyla, ikki oyla Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning uyida qozonga o't yoqilmasin. Aqlingiz oladimi? Siz bilgan odamlardan birortasi bormi? Bir hafta qozon qaynamaydigan uyda. Bu mumkin emas. Biz aqlimizga to'g'ri kelmaydi. Oysha onamiz roziyallohu anha, Urva roziyallohu anhuga Urva ibn Zubayr ibn al-Avvam. Ey singlim o'g'li deydi. Rasulullohning uyida bir oy, ikki oy o'tib ketar edi, qozon qaynamas edi. Oysha onamiz aytibdi. Ey xola, ha nima bilan tirishida qilardinglar unda? Ikkita qora narsa bilan. Suv va xurmo bilan dedi. Ko'ringlar, Rasululloh dunyoga haris bo'lganida, qarang, vafot qildi, ustidagi sovuti bir yahudiyning qo'liga garovga berilganida, 5 yoki 6 kilo arpa evasiga. Pulini bera olmaganligidan, pul yo'qligidan 5 kilo 6 kilo arpani olib olishligi uchun savotini zalogga qo'yibdi. Dunyoga xaris bo'lgan kishi shunday qiladimi, birodarlar? Bu yerda o'tirganlarimizning eng kambag'alimiz ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotiga yaqin ham kela olmaymiz. Faqrlik bo'yicha. Nima demadilar? Demak, islom musulmonlar va payg'ambarimizning dushmanlari Rasulullohning sha'niga mana shunday tuhmat qilishlikdan tap tortmaydi. Kunlardan birida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam huzuriga kelganida Rasululloh yotib uydan chiqqan edi xonadan. Yerga solingan mayda toshlar biqinlarga botib qolgan edi, yuzlarga botib qolgan edi. Ko'rib turib Umar ibn Xattob: "Ya Rasululloh, bu yerdagi Kisro Qaysarlar oltin kumush idishlardan ichib yurishibdi. Siz bo'lsiz mana shunday holda tursiz." Norozi bo'lgan edi payg'ambarimiz mana shunday holatiga. Rasululloh aytdilar: "Innahum ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihimud dunya." Ularga ularning xayriyatlari shu dunyoda berilgan deb javob berdi. Mana shu hayotiga payg'ambarimiz o'zi rozi edi. Agar payg'ambarimiz mol mulkni, podshohligini xohlaganda Makkadagi davrda Quraysh o'zi bergan edi. Ey Muhammad, agar xohlasang pul to'plab beramiz. Xohlasang sayyidimiz bo'lasan, xohlasang podshoh bo'l, faqat da'vatingni qo'ysang bo'ldi degan edi. Yana bu narsa mehnat mashaqqatsiz kelyapti. Rasululloh nima deb javob berdi? Xohladim bu narsani olishlikni. Agar Nabiy sallallohu alayhi vasallam dunyoga hirs qo'ygan kishi bo'lganida Qurayshni bu taklifini osonlik bilan qabul qiladi. Chunki hozir aytdik, shundaylik kelyapti o'zi. Darsimizni ana shu g'arb tarixchilardan bo'lgan Thomas Carlyle so'zi bilan tugatamiz. U aytadi: Muhammad sallallohu alayhi vasallam dunyodan behojat zohid inson edi. Maskanida, yeyishida, ichishida, kiyimida, hayotining boshqa hamma ishlarida zohid edi. Muhammad buyuk kishi edi. Uning kiyimi oddiy, taomi oddiy, kunduzlari qoyim, tunlari bedor, Allohning dinini tarqatishda doimiy, odamlar ta'ma qiladigan boylik, mansab, davlat, sultonlikdan behojat inson edi. Bu g'arblik kishini, insofli g'arblik kishini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bergan ta'rif. Inshaalloh bu shubhalar haqida keyingi jumada davom etkizgan bo'lamiz darsimizda. Aqulu qawli hada واستغفر الله لي ولكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله